Bismillahirrahmanirrahim. Dersimizin devam ettiremiz. Ma haza? Bu ne ma degani? İqra bi savtin alin, baland ağız bilan oqa. İqra oqa degani bi bilan degani savt, tovuş alin baland. Ma haza? Bu ne ma? Ma nima degani? Ana endi ma haza bilan qo'shsak, bu nimaga aylanadi? Birinchi nimani aytib olamiz arab tilida ma deb, keyin buni aytamiz. Ma haza? Ko'rsatyapti-da sizga savol beryapti. Ma haza bu nima deyapti? Haza baytun bu uy. Haza baytun demak ma haza bu nima degan savol bo'ldi. Haza baytun deb javob berildi bu uy. Hop, ma haza bu nima? Ma nima degani? Haza qamisun bu ko'ylak. Asarirun haza bu karavat mi? A bor-ku, mana bu. Mi degani yani so'rash. Agar buni olib tashlasak sarirun haza bu karavat bo'ladi. Ana endi asarirun haza qilsak bu karavat mi degan savol yuziga keladi. Shunda la yo'q, haza kursiyun yo'q bu kursi. Bu karavatmi deb ko'rsatyapti. Yo'q, bu kursi deysiz. O'zbek tilida ham to'g'rimi? Ana endi arab tilida asarirun haza bu karavatmi? Asarirun haza bu karavatmi? La haza kursiyun yo'q bu kursi deb javob beramiz. Xo'p. A miftahun haza bu kalit mi? Yo'q bu kalit emas. La degani yo'q degani. La haza qalamun yo'q bu qalam. Ma haza bu nima? Haza najmun bu yulduz. Xo'p. Ma haza bu nima? Xo'p. Ma haza bu nima deb sizdan so'rayapti. Ana endi bu yerda mustaqil javob beramiz. Haza bu birinchi darsda nima edi? Birinchi darsda biz yotdik. Parta nima edi? Stol. Maktabun edi. Haza maktabun deb javob beramiz. Bu stol. Ma haza bu nima? Javob beramiz. Haza babun bu eshik deb. Ma haza bu nima? Javob beramiz. Haza uy. Nima edi uy? Baytun. Ma haza bu nima? Haza kitabun bu kitob deymiz. Hop, ma haza bu nima? Haza sarirun bu karavat. Birinchi darsdagi lug'atlarimizni yodlab olamiz, shunda ikkinchi dars juda ham oson uslubda ketadi. Ma haza bu nima? Javob beramiz. Haza haysonun bu ot. Ma haza bu nima deyilyapti? Javob berasiz. Haza dikun bu xo'roz deb. Xo'p, bugungi darsimiz shundan iborat. Biz darslar puxta bo'lishi uchun va lug'atlarni yaxshilab yodlab, o'zlashtirib olishimiz uchun sekin-sekin, ozgina-ozgina darsni beryapmiz. Chunki bu ham bolalarga ham yangi boshlang'ichlarga, ya'ni arab tilini harflarni o'rganib, endi lug'atlarni yodlayotganlarga oson bo'lishi uchun biz oz-oz qilib darsni o'tamiz. Vallohu a'lamu bis-savob.